2015 yil 10 oyning arbaning Lamandoni 48 ming ko'g beramiz, do'stlar. Ma darun Lamando 2016 arbalingni 53 ming ko'g beramiz. Kelishim baho, do'stlar, ha? Ma Honda Yager 2009ninkini 25 ming ko'g beramiz. Man mushunda azam mashinadan 20 nechta yan tavsiya qilaman. Do'stlar, mushunda azam beryapmiz kelishim bahoda. Kunda 20 taldan 30 talcha mashina setib turamiz, do'stlar. Ma film chiqarsak ko'ratamizlar, ko'ratmamsizlar. Ya inkaslaringlar bo'shab ketdi, yuraklaringlar azlab ketdi. Bir ko'proq, do'stlar, taqib qo'yinglar. Meni ma qo'shash belsin desalar, meni qaytib unutmanglar, do'stlar. Kunda mushunda mashinani muvofiq bahoda tangshab, mashinachilar deyishib bahosini tushirib, do'stlarga fully qilib birla e'tibor bahoda beriladi deb millat chiqaryapmiz. Amikimiz uchun bo'lsa, men texmi rag'batlantirib, davomli shu filmlarimizni ko'proq, do'stlar, taqib, yulduz belgisini besib saqlag'ach, yurak bergash ko'ranglar, do'stlar, men boshdan oyoq tushuntirib o'tay. Men mashinaninki bahosini deyaptim, sizlar azammi, qimmatmi, inkasrani danglar. Mashina chiqarib olsak, har vaqt bahosini qo'shab davrimiz, do'stlar. 2015 yil 10 oyninki Lamando arbaning 1.4 motori bor. Musofasi 96 ming. Sizning xod ashuq to'nlik doxon xrom o'rindiq bahasi 48 ming, do'stlar. Darun Lamando 2016 yil 9 oyninki 1.4 birinchi qo'l musofasi 109 ming. Sizning xod ashuq doxon to'nlik xrom o'rindiq bahasi 53 ming. Honda Yager 2009 yil 4 oyninki 2.0 il motori bor. Musofasi 124 ming. 1 yillik shinyan boshlansi to'liq. Sizning xod ashuq to'nlik doxon xrom o'rindiq bahasi 25 ming. Nissan'ninki Shueyi 2020 yili 3 oyninki 1.6 L birinchi qo'l mashina musofasi 60 ming. Sizning xod ashuq to'nlik doxon xrom o'rindiq bahasi 52 ming. Dajong'ninki Sutong 2011 yili 2011 yilninki 1.6 L birinchi qo'l mashina musofasi 87 ming. Sizning xod ashuq to'nlik doxon xrom o'rindiq bahasi 20 ming. Qaranglar man azalligiga. 9 avlod Civic 2011 yil 12 oyninki 1.8 L motori bor. Sizning xod ashuq to'nlik doxon xrom o'rindiq musofasi 110 ming, bahasi 31 ming. Shanday Langdong 2013 yil 9 oyninki 1.6 L motori bor. Birinchi qo'l musofasi 110 ming, qo'l xod barmoq to'nlik doxon xrom o'rindiq bahasi 22 ming. Qaranglar, mana bunda azon chiqaryapmiz. Davomli ko'ringlar. Mishay kelsa yuraklaringni aymang, do'stlar. Shanday Langdong 2015 yil 9 oyninki 1.6 L birinchi qo'l mashina musofasi 110 ming. Sizning xod barmoq to'nlik doxon xrom o'rindiq, o'rindiq to'kliq bahasi 34 ming, do'stlar. Nissan Tida 2012 yil 12 oyninki 1.6 L paylang birinchi qo'l mashina musofasi 95 ming. Sizning xod barmoq to'nlik zavod CD xrom o'rindiq bahasi 26 ming yuan. Honda'ninki Civic, do'stlar. Ma Civic bo'lsa 2024 yil 8 oyninki 1.5 T motor seplangan birinchi qo'l butun zavod sir sizning xod barmoq to'nlik doxon xrom o'rindiq. Mish Civic'ning olisi, do'stlar, musofasi 2000 kilometr bahasi 98 ming. Alayda baho, do'stlar. Dajong'ninki Golf 2012 yil 10 oyninki 1.4 T motor va musofasi 85 ming kilometr. Sizning xod ashuq to'nlik zavod CD xrom o'rindiq bahasi 28 ming yuan. Yana Honda Civic 2017 yil 7 oyninki 1.5 T motor va musofasi 82 ming. Sizning xod barmoq to'nlik doxon ipak o'rindiq chiqidi bahasi 62 ming yuan, do'stlar. Honda'ninki XRV 2019 yil 2 oyninki 1.8 L motor seplaylik birinchi qo'l mashina musofasi 71 ming kilometr. Sizning xod barmoq to'nlik doxon xrom o'rindiq chiqidi bahasi 69 ming yuan. Shandayninki Langdong 2014 yilda 1 oyninki 1.4 L motor seplaylik birinchi qo'l musofasi 127 ming kilometr. Sizning xod barmoq to'nlik doxon xrom o'rindiq bahasi 30 ming yuan. Mashinalarning bahasi g'azab tushib ketdi, do'stlar, ha. Baojunninki Vuyolong 9 2017 9 oyninki 1.5 L motor seplaylik birinchi qo'l mashina musofasi 78 ming. Sizning xod barmoq qo'sh to'nlik doxon xrom o'rindiq bahasi 29 ming yuan. Honda'ninki Civic 2022 yili 12 oyninki, do'stlar, 1.5 T motori bor. Birinchi qo'l avtomobil musofasi 72 ming. Sizning xod barmoq to'nlik doxon xrom o'rindiq bahasi 81 ming yuan. Andikin Tokmay aralash Livin 2021 yil 2 oyninki 1.8 L motor seplaylik birinchi qo'l musofasi 46 ming. Sizning xod barmoq to'nlik doxon xrom o'rindiq bahasi 72 ming. Dajong Passat 2016 yili 12 oyninki 1.4 T motori bor. Birinchi qo'l musofasi 200 ming. Sizning xod ochiqchiliq to'nlik doxon o'rindiq qiz deydigan nusxa bahasi 62 ming yuan, do'stlar. Honda'ninki City 2013 yil 4 oyninki 1.5 L motori bor. Birinchi qo'l mashina musofasi 130 ming. Qo'l xod ochiqchiliq to'nlik doxon xrom o'rindiq bahasi 21 ming yuan, do'stlar. Mao sopqasa Xiaopeng'ninki G7. Sap tokluk mashina 2020 yılı 5. Ayninki 520 kilometr şuxansı var. Misafisi 158 ming kilometr. Zinoxod barmaq to'nik doxon o'rniq to'pliq iqtidarlari ko'p ma mashinaniki bahasi 65 ming yuan. Man mushu avtomobillarni tavsiya qilib o'tdim. Avtomobillarimizning bahasi bag'ansin pastlayotidi do'stlar. Bak arzon bahoda chiqarib qilyapmiz. Do'stlarninki yoqtirishiga erishadi deb o'ylayman. Agarchi buni avtomobil do'stlarninki ko'ngliga yiqib qolgan bo'lsa, oldigan mashinasini ichida bo'lsa, bizga ayrim uchur qilsanglar, avtomobilninki tafsiliy ahvolini tanishtiramiz. Agarchi mushu avtomobil sizlarninki olmoqchi bo'lgan avtomobillar bo'lmay qolib qolsa, bozorimizda 2000 dan ortiq mashina bor. Har qanday ikkinchi qo'l avtomobil ehtiyojingizni to'liq chiqa oladi do'stlar. Avtomobil ilim sitim, bank qarzi, avtomobil tashkirish degandek mushu mulozimatlarninki hammasi to'liq bor. Xotirjam kelsanglar, qisqa vaqt ichida sifatli avtomobillar bilan ta'minlab, yaxshi mulozimat qilib, sizlarni yo'lga solamiz. Shunga shu ikkinchi qo'l avtomobil olmoqchi bo'lgan Shinjongning har qaysi joylaridagi do'stlar bo'lib qolsa, bizni oldin tanlash qilib, bozorimizga kelishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Xayr, xo'sh, rahmat do'stlar.